5 million arenda beradigan biznes, noturar joy kimga kerak bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring, men manzilni tushuntiraman. Bu yoqda Zonalnining ko'piri, o'tib kelsangiz vokzalga ketasiz. Zonalnidan gapiramiz. Ishida do'kon bor. Kimga kerak? Hozir обзор ni qilib beraman. Qarang, bu yoqda vokzal. Unda Zonalnining svetofori. Bu yoqqa kelsangiz Xonko'lga ketasiz, bu yoqqa kelsangiz Gavhar restoraniga ketasiz. Bu yoqda ko'pir, Zonalnining ko'piri. Shu yerda дом ni tagida 1, 2, 3 oynasi yo'lga qaragan, bu yoqqa qaragan. Общий kvadrati 95 metr kvadrat tashkil qiladi. Arkasında yana 20 kvadratning склад i bor. Hozir yon tarafdan ko'rsataman. Mana bu yon tarafda yana bir 20 15 kvadrat atrofidagi склад i bor. Qo'ng'ishilar bilan gaplashilib, kelishilib, beklanib turibdi. Muammosi bo'lmaydi bu yerdan. Ishlataman deydigan odam uchun. Yana takrorlab aytaman, o'zini arendatorlari bor, 5 million pul beradi ekan arendatorlari. Ha, hujjatlari turar, tayyor dokumenti. Narxi 50 ming dollar. Telefon rostla egasi aytib turibdi, kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz.